Chirchiqli qizlar, jinsi shimlarni konini topib qo'ydim. Sizlarga kelsanglar, shunaqa katta assortimentda toshli, однотонный, xohlasanglar oq, xohlasanglar jinsi varianti shimlar ko'rsataman. Qaranglar. Men kiyib olganim toshli, xohlasanglar однотонный кюлот variantlarimiz bor, xohlasanglar mana bunaqa baggy stilidagi shimlarimizdan ham katta assortimenti bor. Eng qizig'i, большемерка размер ham topasizlar bu yoqda. Mana buni qaranglar. Большемерка размер lar ham topasizlar. Shimlarimizni narxi super narxlarda chiqyapti. Mana buni qaranglar. Bellari rezinkali, bemalol 2 3 XL ga ham to'g'ri keladigan shimlarimiz bor. Размер umuman tanlamaydi. Ana endi yuringlar, men sizlarga ko'rsataman. Har xil variantli shimlarimiz bor. Agarda narxi qiziq bo'lsa, iloji bo'lsa Chirchiqda bo'lsanglar, shuni Восьмой filialimizga chiqsanglar, kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Misol, mana bunaqa kalta variantli shimlarimiz bor. Mana buni qaranglar. Xitoyda trend bo'layotgan shimlarimizdan faqat bitta qolibdi-da. Bunaqa shimlarimiz tez tugaydi. Homiladorlarni shimi bor. Xohlasanglar bunaqa yirtiq-yirtiq shimlarimizdan ham bor, qizlar. Ishi yumshoq, hammasi yozgi kelgan. Haqiqatda jinsi shimlarni koni Chirchiq Восьмой filialimizda. Mana toshli variantlaridan ham xohlasanglar olib ketsanglar bo'ladi, qizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ishlab turibdi. Xohlasanglar ustimdagi mana shunaqa chiroyli рубашка larimdan ham qilib beramiz. Chirchiqda hammani kutib qolamiz.